Ka'bani soyasida Payg'ambar alayhissalatu vassalom yotsalar, bir sahobiy kelib, "Ya Rasululloh, nimadan shikoyat qilasiz?" dedilar. Shunda Payg'ambar alayhissalom "Ochlikdan" dedilar. Qarang, Rasulullohning qonlari och ekan o'sha mahal. Shunda haligi sahobiy yig'lab, "Sizni qoningiz ochsa-yu, man shundoq yurarmidim?" deb orqalariga sekin qaytib, bir xurmozorga borib, ana shu xurmozorni egasi bilan bir bitim qildiki, "Keyin mana shu xurmoyini sug'arib beraman, har bir paqiriga bir donadan xurmo berasan." Necha paqirdir suv toshib xurmolarni sug'arib berdi, evaziga bir hovuch xurmoli bo'ldi. Haligi xurmoni olib kelib, haligi sahobiy, "Mana bu xurmolardan yeb oling, mana shu xurmolar bilan qorningizni to'ygizing" dedilar. Payg'ambar alayhissalom haligi xurmolardan olib yer ekanlar, "Shu xurmolarni borib ishlab, qiynalib man uchun olib keldingmi?" dedilar Payg'ambar alayhissalom. "Ha, ey Allohning rasuli, nima uchun bu ishni qilding?" "Sizni yaxshi ko'rganligim sababli" dedilar. Payg'ambar alayhissalom xurmoni yerkanlar.